Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, aka? Rahmat. Zo'r narsalar Xohlasa, chiqdi bu safar. Ha, bu safar bir Zo'r. Rekka chiqing dedimda, jonim Bossing, ukasiz. aka. Nima endi? Xo'p, Tanishtiring. Man birinchi bilmadim bo'lib bu nimaga. Xitoyniki. Aha. Xitoy narsalari. Manu ichkarida свет i bor, tamam unisini. Ha, заводской. Manu o'shani tevadagi tokni 12 volt qilib beradigan narsasi. Ha, o'zini narsasi unisi. Bu o'ziniki. Xullas, buni qo'shib beramiz. Yangi ochilgan yo'q hali u. Mana. Bu komoti. Xohlasa bitta olishsin, xohlasa Aynalik. отдельно olishsin. Ichiga. Ichida aynalik. Yaxshi, zo'r. O, mana ular ichida bor asbob uskunalarimiz bor. Mana. Bunisi ham xuddi shunaqa. Yo'llari ham Ishlari ham avanni. o'xshash. Yo'llargacha avanni. Чётки. Xullas, olibda narsa kelib qoldi bir Xitoy narsasi. Buni o'zini 1,5 million qilib beramiz. Xo'p, ikkalasini olamiz desa, ikkalasini ham beraveramiz. Buni bir donasi 1,5 Ha, million. 1,5, отдельно отдельно aytavering. Aha. Xo'p. Bu горка si. Aha. Xo'p, holati zo'r. Свет lari o'sha dinamikni qo'ysa yonadi, Ishlaydi hammasi. Ishlaydi. Xo'p. Mana to'rt eshikli, yana ikki eshigi. Jup ekanda bu. Ha. Ikkita buni endi vodiy bo'yicha доставка sini, установка sini olib borib qilib beramiz, hamma yo'q ichida. Komplekt. Komplekt hamma yo'q ichida. Xo'p, aytdilar. Xo'p, buni 2,5 million qilib beray, vodiy bo'yicha доставка, установка sini qilib beramiz. U 1,5 million. Bir dona, ikki jupi, bir jup. Bir donasi, bittasi Ha. 2,5 million, vodiy bo'yicha доставка si, установка si bor. Hamma yo'g'i ichida. Chiroqni olib borib o'rnatib beramiz. Mana uni ham qo'shib olaman desa, o'zini berasiz. Qilib beramiz hozir. Mana bu narsasi o'zini oshom-oshoni qo'yuvdim. Hali o'shanisi ham aytib o'tayda. Mana bu hali icha xizmatini o'ta bo'lib qolibdi. Ha, kecha Toshkentdan keluvdi. Shekka olib tushib terdimda. Ha. Bularni almashtirib, vakuumligini qo'yib beraman. Чётко eshiklar yopiladigan qilib, ashinisiga sotiladi. Chiroyli. Ha, birovlar o'shanisini man ayb nuqsonni borini aytib ketaman-da. Xo'p, xullas, olib borib o'rnatib beriladi. Eshiklarni чётко yopiladigan qilib, vakuumliklarni qo'yib beraman o'zim olibtasidan. Oshom-oshig'ida tiniqidan qo'yib beraman. Xo'p, keyingisi bu ham yana Xitoyniki. Aha. Xo'p, buni свет larigacha bor. Mana ichlari ham toza, uringan etgan joyi yo'q. Zo'r. Xo'p. Hamma yog'ini ko'rsatib o'ting. Hali bizni klientlar unaqa bo'lib qolishmasin. Injig'idan norizo bo'lib qolishmasin. Bunisini necha pul qilib berasiz? Xo'p, buni ham 2,5 millionga olib borib доставка, установка sini ichida qilib Vodiy beramiz. ichida. Vodiy bo'yicha bu ham. Vodiy. Zo'r. Endi hali nima desa bo'ladi, Oyatullo, hali shilingan ekan joyi bormi so'rashyapti ham. Har safar aytib o'taman ham. Bunaqa mayda chuydachalari bo'ladi. Baribir nima, рабочий narsa ishlagan. Nomi bilan. Ha. Ammo mayda chuyda bo'ladi. Hali toza ideal deya olmayman. Bor endi. Bor, mayda chuyda bor. Ko'p emas u, lekin bilinmaydi. Bunday hozir videoda ham qaraganda ham topolmaydi. Uni ham Yaxshilab qarasa. Ha. Man u O'ylasa chiqargan. uni ham uyga olib borib, ranglari bor, пятно larini чётко qilib berib, chiroyli qilib berib kelaman. Tekizib bersa Ha. bo'ladi. Xo'p, keyingisi итальянский спангаторimiz bor. Bu haqiqiy итальянский заводской, matras yangi, Komplekt. Komplekt. Ha. Xo'p, buni ham vodiy bo'yicha доставка, установка sini qilib beraman. Xo'p, matrasning размер i aytildi. Bo'yi 2 metr, to'liq. Bag'is 185. Eniga boshqacha uzunroq. Eni kattaroq. Agar 5 santimetr bo'lganda, российский kravatlar 190 bo'ladi-da. Российский kravatlar bilan размер teng bo'lib qoladi enini. Xo'p, ikkita тумбочка si, uchtadan tortmasi bor. Holati zo'r. Xo'p, mana trimosi. Ha, mana. Mana. Trimosini holati ham zo'r. Oynalarni ko'rsatib o'ting. Mana bu quyma bo'ladi, po'kay bo'ladi. Quyma po'kay bo'ladi. Bu заводской narsada yo'q. Quyma bo'ladi. Bosh taraflari ham quyma. Mana ulargacha quyma bo'ladi buniki. Xo'p. Итальянский ni mana qarang, farqi. Mana ichki tarafi boshqacha bo'ladi. O'shuning uchun итальянский. O'zimizda bozorda ishi bo'lganda laminat bo'lardi. Ikkala tarafi ham bir xil bo'ladi. Unaqa emas. Ha, bu keyin mana to'liq 2 santimetr bo'ladi. Mana unisi to'liq 2 santimetr bo'ladi. U laminat 108 bo'ladi. Keyin mana bu narsani aytay, mana bu ruchkasi qolib ketib qolibdi. Mana yerda ichki o'rnida ruchkasi bo'ladi. Ha. Ana shunaqasi qolib ketib qolibdi. 3 ta полка si, ichi ikkita tortmasi. Xo'p. Bu 6 eshikli. Bu yana bu uzun stoshlagi вешалка si. Shirkani tepaga qo'yganlar. Ha. Hop, pasaytirib ham beraveramiz hali, bo'ylariga moslab, farqi yo'q. Xo'p, buni размер iga keladigan bo'lsak, 270 adashmasam uzunligi. Bo'yi 230, 35 ham boradi. Buni qoshi bilan, ha. Qoshigacha. 235 larga boradi qoshi bilan yerdan. Va hamma yo'q komplektda 4 millionga vodiy bo'yicha доставка, установка sini qilib beraman. 4 millionga. Ha. Hali yangi narsa olib yurishdi, yangidan. Yangini ko'tiga tepadi, xudo xohlasa. Maza qilib xizmat qiladigan. Xizmatini qiladigan narsa. Keyin men uni полный гайка болт ga olib berganman. Kravatlarni nihoyatda baquvvat. G'ichir-pichir ham qilmaydi. Yangi matras. Keyingi parta stullarimiz. Xo'p. O'sha заводской stullari. Holatlari zo'r, biror joyda uringan etgan joyi yo'q. 7 komplekt qoldi. Ulgurgan ulgurib qolsin, oz qoldi. Ikkita stuli, bitta partasi 350 ming so'm. 350 ming. Скидка bo'ldi. Bularga ham. Ha, bular ham arzon qilib beryapmiz. Nay joyga o'taylik, ag'dayam yangiliklar seroq. Bizdan olaylik. Xo'p, ikkinchi joyimizga keldik, kravatimiz. O'tgan safargi videomizda adashmasam 3 ta edi. Bir juft qoldi, qolganlar sotilib ketdi. Разбор qilib tayyor qilib qo'yibsiz. Ha, разбор qilib, bu hali eleganta. Hali 2 million qo'yayotganimiz. Xo'p, matraslari og'darma, bu temir oyoq deydi. Российский, haqiqiy российский kravat, matras og'darma. Hali tashlab olsa ishlatsa. Xuddi o'shundan. Xuddi o'shundan ana. Maza qilib bolalarga qo'yib berishsa, irg'ib qachon qilisholmaydi. Hech nima qilmaydi narsa, zo'r narsa bu. Xo'p, buni oyatullo Komplekt. Komplekt ikkitasi. 1 million 300 ming qilib beray. 1 million 300. Ha. Buni dollar, ha? Ha. Yo, 100 dollarni qismatroq. Ha. Buni 1 million 300 ming qilib beraman. Xo'p, shahar ichi доставка sini qilib beraman. Bunga shahar ichi. Ha. Farg'ona, Marg'ilon shahar ichi доставка sini qilib beraman 1 million 300 mingga. Hali men oxirgi narxini aytyapmiz. Hamma yo'qdi. Bo'ladigan narxini aytyapmiz. Hali kelishtirib berasiz, Kami bor. unaqami, bormi deyishmaydi. Bo'ladigan narxlarni aytib ketyapmiz. Xo'p, orqasiga. Keyingi mashina olaylik orqamizda yana. Xo'p, bu польский стенка miz. Ichlari. Xo'p, mana bulari oynalari. Holati zo'r. O'zini заводской oynaklari. Bunisi ham qo'lni kesmaydi. Ha, Magnitni o'zi tortib. Mana. Ichlari ham toza. Mana shu o'zi bitta стенка 3 ta часть ga bo'linadi. 3 ga bo'linadi. Har bittasi bo'yiga ham yana 3 ga bo'linadi. Тумбочка si, o'rtada servanti, tepada тумбочка si отдельно bo'ladi. Mana uni ham aynagini qo'yib beramiz, ruchkasini. Ruchkasi bor. Mana. Holati zo'r buniki ham. Tortma, hammasi tortma. Boshqacha ekan, tortmalar. Tortmasi ham ichida bo'ladi, mana yerda ruchkasi. Ha. Mana. Tagida ruchkasi. Xo'p, mana 6 ta tortmasi bor. Xo'p, ichlari mana. Заводской hamma oshiq-moshiqlari o'zini родной. Hech qaysisi almashmagan, netmagan. Narigisini mashina. Mana. Holati zo'r buni ham. Olishadi, maza qilib ishlasa. Ha. Antikvarniy narsa uqtirayotganlarga bu. Oshiq-moshiqlargacha hamma yo'q holati. Ha. Xo'p, vodiy bo'yicha доставка sini qilib beraman aytlar. Uzunligi 4 metrlik joyga tushadi, 380, 370 yo 380. 4 metrlik joyga tushaveradi bemalol, 3 ga bo'linadi. Xo'p, buni narxini 2 million 600 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка, установка sini qilib beramiz. 2 million 600 ming. Xo'p, bunisi ham bor ekan. Xo'p, bunisi ham. Bu Hayfel deydi. Nomi? Hayfel, ha. Hayfel. Nomi Xo'p. ajoyib ekanda. Ha, bu ham Ko'rinishi ham boshqacha ekan. Mana. Полка lar. Bu ham holati bu ham zo'r. Juda bir ishlagan ekan buni. Ha. Boshqacha ekan. Xo'p, buni uzunligi 4 metr, to'liq 4 metr. Mana barlarigacha mana Hali kitobchasi bor, shumidi yo boshqasi? Kitob sotilib ketdi. Mana shu turadi. Ha, xuddi shunaqa edi. Xuddi shundan u ham. Uni kitobchasi bor, sotib yubordik. Ha. Tortmalari ham mana undan keng, nihoyatda katta. Katta ekan. Ikkitadan o'zi ancha narsani Bu ham hali hadeb uchramaydi. Ora-orada kelib. Ora-orada keladigan narsa. Ichlari keng bo'ladi. Shu qoshi qani? Beri tarafdan ne aylanib chiqib, nari tarafdan tugagan. Ha, uyga o'rnatib bersam juda chiroyli o'rnaydi. Ikkita chetida servanti, o'rtadagisi книжница, bunisi bari. Xo'p, xudo xolasa hamma yoqini ko'rsatib o'tdik, bir joyda qirilib, shilinib, boshqa bo'lib ketgan joyi yo'q. Aybi yo'q, O'pirilgan, xudo xohlasa. Singan etgan joyi yo'q. Hamma yoqini ko'rsatib o'tavering. Aksi joyida samal xatirab qo'ygan ekan shekilli, adashmasam, ag'idan. Chiqib qolgan, Ha. Ana shu nuqsonchasi bor ekan. Xo'p. Xudo xohlasa boshqa ko'zga tashlangan joyi qolmadi. Buni narxini 2,5 million, vodiy bo'yicha доставка, установка sini qilib beriladi. 2,5 million. Hamma yo'g'i ichida olib borib beriladi. Xudo xohlasa hammasini aytib, Xudo xohlasa narsalarimizni aytdik. chiroyli qilib, xudo xohlasa aytamiz. Keyin barterga ham kelishaveramiz. Telefon qilishaversin. Eski narsalarni ham olaveramiz. Toshkentda bo'ladimi, chetda bo'ladimi? Faqat har doimgidek toza narsa olamiz. Hali urinib ketgan, o'zimiz qo'l bola ishlar, qog'oz narsalar olinmaydi. Holati yaxshisini xudo xohlasa. Holati zo'rini olinaveradi. Zo'r, xudo xohlasa. Bemalol telefon qilishaversin.